kecha ijtimoiy tarmoqlarda toshkent shahri Sergili tumanida 10 sinf o'quvchisi pichoqlanishi sababli vafot etgani haqida turli xabarlar tarqaldi holat yuzasidan toshkent shahar <laughs> ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazi rahbari nilufar isaxanova izoh berdi joriy yilning o'n aprel kuni taxminan soat 18.00 larda Sergili nollarda tu sergeli tumanida joylashgan internet kafelarning birida 18 yoshli fuqaro hamda 17 yoshli voyaga yetmagan shaxs o'rtasida o'zaro janjal yuzaga kelgan janjal natijasida 18 yoshli fuqaro 17 yoshli o'smirni urib tan jarohati yetkazgan olgan tan jarohatlari bilan o'smir shifoxonada vafot etgan uning yaqinlariga hamdardlik bildiramiz mazkur holat yuzasidan Sergili tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz to'rtinchi moddasi uchinchi qismi d bandi ya'ni og'ir tan jarohati yetkazish jabrlanuvchining o'limiga sabab bo'lishi alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan gumonlanuvchi o'zbekiston respublikasi jinoyat protsessual kodeksining tegishli moddalari tartibida ushlangan tergov harakatlari davom etmoqda